بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وإن شئت جعلت الحزن سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان آيه أولدن باشلاب روحي تربية قلب پاكلغة أخلاق سيقالة موزوسده har kuni qo'ldan kelganicha turli masjidlarda tartibli ravishda muqaddimadan boshlab ushbu ruhiy tarbiya ilmiga oid bir qancha mavzularda suhbatlar o'tkazdik. Kecha Ko'kcha masjidida Laylatul Qadr kechasida mo'min musulmon insonning qalbidagi maqomlarga zid bo'lgan noqulay holat axloqlardan biri bo'lmish bid'at haqida so'z yuritdik. Bugun sizlarni bu muhtasham masjidlaringizda mazkur mavzuni davom ettirib mo'min musulmon insonning qalbiga va qalbidagi maqomga zid bo'lgan sifatlardan biri riyo haqida qo'ldan kelganicha Alloh subhanahu va taoloning o'zidan yordam so'ragan holimizda suhbat o'tkazishga harakat qilamiz. Mo'min musulmon banda qalbini pokligini ta'minlash uchun, qalb xastaliklaridan xoli bo'lishi uchun, qalbida faqat yaxshi sifatlar, Allohning zikri, muhabbati joy olishi uchun harakat qilish jarayonida o'zini qalbini poklash borasida riyo deb atalmish og'ir bir darddan ham qutulish paydan bo'lishi kerak. Riyo musulmon bandaning faoliyatida mutlaqo bo'lmasligi matlub narsadir. Bu juda ham og'ir bir ma'naviy dard hisoblanadi. Riyo so'zining lug'aviy ma'nosi arabcha so'z bo'lganligidan bizni tilimizga ag'daradigan bo'lsak, nazar solish, ko'z tikish va ana shu ma'nolardan kelib chiqadigan odamlar ko'rsin uchun faoliyat oborish aytiladi. Riyo deganda birovga ko'rinish uchun, birovga o'zini ko'rsatish uchun qilingan harakat tushuniladi. Ruhiy tarbiya ustozlarimiz riyoni ta'riflab ham berishgan. Ulardan birlari aytadilarki, riyo bir amalni odamlarga yaxshi ko'rinish niyatida bajarmoqdir. Boshqa bir mashoyixlarimizdan birlari aytadilarki, riyo o'z egasi boshqalarga yaxshi ko'rinish uchun qiladigan harakatdan iborat bo'lib, unda xolis niyat va ixlos bo'lmaydi. Ixlos Xudo uchun degan gap yo'q. Niyati ham xolis emas. Niyati shu gapni aytsam yoki ishni qilsam u palonchiga ma'qul kelsam degan. Demak, holat bor. Mana bu holatni bizning ruhiy tarbiya ustozlarimiz payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning hadislaridan ko'chirma qilib ash-shirkul asgharu deydilar. Kichkina shirk. Ya'niki amalni Alloh uchun qilmasdan Allohning bandasi uchun qilyapti. Bu ana qanchalik xatar ekanligini
tushunib olsak bo'ladigan haqiqat. Dunyoda shirkdan og'ir gunoh yo'q. Eng buyuk gunoh shirk. Qur'oni Karimda va inna shirka la zulmun azim deyilgan. Shirk eng ulkan zulmdir. Qaysi bir bandaga shirk dardi ilinsa, nihoyatda katta xatokor bo'ladi. Chunki shirk tufayli ibodat asli mustahiq bo'lgan, haqdor bo'lgan zotga emas, boshqa tarafga buriladi. Allohning o'ziga ibodat qilmasdan Allohning bandasini oraga qo'shish yuzaga chiqadi. Shirk insonning qalbini parchalab tashlaydi. Tasavvurini, xayolini, butun vujudini bo'lak-bo'lak qilib qo'yadi. Nima uchun? U Allohga ibodat qilish bilan birga qandaydir butgami, sanamgami, mansabgami, mol-u dunyogami, yana boshqa narsalarga ham o'zini, qalbini, ruhini bo'lib tashlaydi. Parcha-parcha bo'lib ketadi. Bundan og'ir dard yo'q. Alloh subhanahu va taologa hamd sanolar bo'lsin kim tauhid aqidasida bo'lgan bandalar mana shu kasofatdan qutulgan hur. Hur bandalar bo'ladi. Unaqa ifloslikler bularga ilashgan emas. Pokiza tauhid aqidalarida hurriyati kamil yolg'iz Allohning o'zigagina ibodat qiladigan bandalar bo'ladi. Lekin mana shu buyuk maqomda yurgan bandalar ehtiyot bo'lmasalar, juda hazir bo'lib harakat qilmasalar kichkina shirkka aralashib qolish xavflari bo'ladi. Chunki bu shirk, kichkina shirk odamni o'zi sezmagan holda yuzaga chiqish xavfi bor narsa. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallamning hadislarida vasf qilinishicha chumolini o'rmalaganicha ham bo'lmasdan insonga yopishib oladigan narsa. Shuning uchun shirk nima? Ya'ni kichkina shirk bu riyo. Ana shundan qutulish uchun riyo nima ekanligini va u qanday paydo bo'lishini va undan qutulish yo'llarini biz o'rganishimiz kerak. Riyoni lug'aviy va istilohiy ma'nolarini o'rgandik. Endi bilishimiz zarur bo'lgan buyuk bir haqiqat shuki, Alloh subhanahu va taolo o'zining Qur'oni Karimida payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam o'zlarining hadisi shariflarida riyoni qattiq qoralaganlar. Buni zararlarini ochiq-oydin aytib qo'yilgan. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimni bir qancha oyatlarida riyokorlikni qattiq qoralagan bo'lib, allazina yunfiquna amwalahum riya'an nasi. Ya'ni bir odamlariki mollarini odamlar ko'rsin uchun riyokorlik ila sarf qiladilar, lekin o'zlari na Allohga iymon keltirmaydi, na qiyomat kuniga iymon keltirmaydi. Ular shaytonning yaqinlaridir. Ha? Ularning yaqinligi qandoq ham yomondir deydi. Demak, riyokor Allohga bo'lgan iymoni yo yo'q, yo putur yetgan inson ekan. Oxiratga bo'lgan iymoni yo yo'q umuman, yoki o'sha iymoni zaif bo'lib qolgan bir odam ekan. Ularni yaqini shayton ekan. Ana riyokor inson shaytonga yaqin bo'ladigan inson hisoblanar ekan. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo moli mulkini nafaqa qilib turib, orqasidan minnat qilib, boshqalarga azor beradiganlarni, mana shu munofiqlarni
demek riyakarlarga o'xshatadi. Riyakarlar ham qiladigan amalini riyo orqali o'z-o'zidan buzishadi, savobini yo'qotishadi, savob o'rniga gunohni o'zlariga qabul qilib olishadi. Boshqa bir oyatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, auzu billahi minash shaytonir rojim, bismillahir rohmanir rohim, va vaylul lil musallinallazina lissalatihim sahun vallazina hum yuraun. Ana namozni unutib qo'yadiganlar, yo o'qisa riyo uchun namoz o'qiydiganlarga vayl bo'lsin. Ahvoliga voy bo'lsin. Qiyomat kunida vayl deb atalgan do'zaxga tushsinlar, deydi Alloh taolo. Bu qandek og'ir bir dahshat. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam ham aytadilar: "Ana aghna ash-shurakai." Alloh taolo aytayapti. "Man amila amalan va ashraka fihi bi taraktuhu va shirkahu." Man sheriklikdan eng behojat zot manman. Menga hech qanaqa sheriklikning keragi yo'q. Kimki bir amal qilsa-yu, unda menga shirk keltirsa, ya'ni riyokorlik qilsa, men uni o'zini ham, riyosini ham otaman, deydi. Keragi yo'q. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam sahobayi kiromlar bilan suhbatlashib o'tirib aytibdilarki, jubbul hazandan ehtiyot bo'linglar. Jubbul hazan nima, ey Allohning rasuli? Deb so'rashibdi. Shunda Rasul akram alayhisolatu vasallam aytibdilarki, jubbul hazan jahannamdagi bir vodi. Jahannamni o'zi har kuni undan panoh tilab Allohga 100 marta panoh tilaydi. Jahannamni o'zi shu jubbul hazan degan vodiyga dan qo'rqib Allohdan 100 marta panoh so'rar ekan. Xo'p, bu vodiyga nima desa, u vodiyga meni ummatimdan Qur'onni riyokorlik uchun o'qiydiganlar tushadi, deydilar. Qaranglar, Qur'on o'qiyapti, o'zi qori Allohni kalomini tilovat qilyapti-ku, lekin riyokorlik bor. Ana shu riyokorlikning oqibatida jahannamni o'zi yomonligidan panoh tilab turadigan uni ichidagi vodiyga bu odam tushar ekan. Mana riyokorlikni qay darajada dahshat ekanligi, qandek oqibati og'ir bir musibat ekanligini tushunishib olishimizga mana shu narsalarni o'zi yetadi. Demak, xulosa shu: riyokorlikdan saqlanishimiz kerak. Riyokorlik bir necha turlarda bo'ladi. Mashoyixlarimiz bularni bizga tafsilotini aytib berishgan. Birinchi deydi, insonning badanida badanni egasini o'zini urinishi bilan riyokorlik zohir bo'ladi. Dinda badan orqali riyokorlik qilaman deganlar o'zini qiynab, ozib ketib, rangini sarg'aytirib, juda bukchayib yurib ko'rsatadi odamlarga. Ko'rganlar, "A, mana bu odam uxlamay ibodat qilar ekanda. Qara, doim roza tutib yurar ekan, ozib ketibdi bechara. Rangini qara sarig'ligini" deydi, lekin haligi ibodatga burkab uni maqtab aytadi. U aslida o'zi riyokor. Odamlarni shunaqa desin uchun o'zini shu holga solib yuribdi. Riyokor bo'lmasa bunaqa holatni bekitar edi. Ibodatini maqtanish yo'lini qo'ymas edi, odamlardan yashirar edi, maxfiy qilar edi. Ana bu holat. Endi ahli dunyoni riyosi nima bo'ladi desa, semirish bo'ladi. Taranib, yasanib, hamma yog'ini zinatlab, ko'rgan odam qoyil qoladigan, mana u dunyodar ekan, boy ekan, qani endi deydigan darajada odamlarni qoyil qoldirish uchun,
ya'niki nima deydi, do'stni qoyil qoldirib dushmanni kuydirish uchun o'zini demak haddan tashqari ziynatlash paydan bo'lgan, badanini chiroyli qilish, boshqa taraflarini chiroyli qilish ma'nosidagi urinadiganlardan bo'ladi deydi. Riyoni yana bir turi tashqi ko'rinish va kiyim kechakda bo'ladi dedilar mashoyixlarimiz. Dinda riyokorlik qilaman deganlar sochini to'zitib, soqolini olmasdan hamma yoqqa tarqatib, kiyimni jandasini kiyib, yamoq kiyib, yana davo Rasululloh ham yamoq kiyganlar deydi. O'zi isqit bo'lib yuribdi, lekin buni sunnatga demak yo'yadi, boshqalarga riyo qilib, mana men sunnatga muvofiq sochim to'zigan, soqolim patakka aylangan, o'zim janda kiyib yuribman deb maqtanadi. Bu ham riyokorlik. Chunki islomda bunaqa narsaga buyurish yo'q. Ahli dunyoning riyosi demak bu tarafdan endi o'zini ziynatlash, eng yaxshi kiyimlarni topib kiyish, axborotlardan, gazet jurnallardan izlab, eng so'nggi moda nimaligini izlab, shaharda birinchi shuni kiymasam men nomim boshqa qo'yaman deydi. Mashinani zo'rini olish kerak. Boshqalar ko'rganda hammasi to'xtab qarab qolmasa iloji yo'q. Mana ahli dunyoni demak tashqi ko'rinish, kiyim kechak boshqa taraflardagi riyosi shunga o'xshab bo'ladi deydi ulamolarimiz. Riyoni yana bir turi o'zini ilmli qilib ko'rsatish uchun. Gap so'zni riyokorlikka dastak qilib oladi. Dinda dinni biladiganday bo'lib gapirib, hammani og'ziga qaratib, bir ikkita oyatni yodlab olib, uni o'qib, keyin tarjima qilganday bo'lib, ko'rganki odam bu ilmli ekan-u deydiganga urinadi. Ikkita uchta masalani yodlab oladi, qayerga borsa uni takrorlaveradi. Ko'rgan odam bu ilmli ekan desin. Xo'p, bunda o'tirganda tasbihni qo'liga olib, endi zikr qilayotganday bo'lib, o'zini lavini qimirlatib o'tiradi, agar bir narsani aytmayotgan bo'lsa ham. Boshqa bular bu zokir ekan desin-da degan riyokorlik deydi. Ahli dunyoning riyokorligi shunaqa so'nggi odamlarni qiziqtiradigan ma'lumotlarni, she'rlarni, qandaydir yana yangiliklarni yodlab olib, juda endi uni soziga solib, mana u juda bu madaniyatli ekan-u, hamma narsani bilar ekan-u desin uchun odamlarga demak o'zini shunaqa gap so'zini qilib yuradigan odamlar deydi. Riyokorlik yana amalda ham bo'ladi deydi ulamolar. Amalda qandoq? Namoz o'qiyotganda odamlar kelib qolsa, endi namozni avvalgidan ko'ra sal cho'zishga o'tadi. Rukuni, sujudini uzun-uzun qilib, qoidasini keltirib, ko'rgan odam qoyil qolishga harakat qiladi. Boshqa ibodatlarni ham ana shunaqaga ko'chiradi. O'zi o'qsa tuzuk o'qiyotadi. Birovlar kelib ko'zi tushishimdan darra o'zgaradi-da, demak sujudni uzoqroq qiladi, rukuni yana uzoq qiladi, xushuni keltirib yuboradi. Maqsad qarab turganlar bu namozni zo'r o'qiyapti desin. Yoki qiroat Qur'ondir, yoki yana boshqa bir ibodatdir, hammasini shu darajaga keltiradi deydi ulamolarimiz. Ahli dunyo ham shu. O'zining dunyosini ko'rsatish, qandaydir yana nima o'zini fazlini oshirish, ahli dunyosi ko'p ekan, boy ekan, u ekan, bu ekan deyish uchun ko'rgazmali chiqishlar qiladi. U ma'lum mashhur. O'zini doirasida o'sha gap bo'lishi uchun kerakli bo'ladigan narsani topadi. Yana bir turi deydi, oshna og'ayni, yori do'st, aloqadagi kishilar bilan riyo qilinadi. Palonchini to'yiga pistonchi kelibdi desin uchun odamlarni terib-terib aytadi. Ko'chasini oldida to'xtaydigan mashinalarni markalari juda zo'ridan bo'lishi kerakligini hisobini qiladi. Ularga joy tayyorlaydi. Palonchi osh berganda mana uncha mashina keldi degan ishi uchun harakat bo'ladi.
palonchi kelibdi, pistonchi kelibdi, birovnikiga kelmasdi, bunikiga kelibdi deyish uchun jonini Jabborga berib urinadi. Oshna og'aynilari, tanish bilishlari bilan riyokorlik qilib, o'zini jamiyatda obro'sini oshirish uchun harakat qiladi. Mana riyoni ko'rinishlari. Ibodatdagi riyolarni ham darajasi turlicha bo'ladi, deydi ulamolarimiz. Eng yomon, eng ashaddiy riyoni turi faqat riyo uchun ibodat qilish. Ya'ni odamlar ko'rsin uchun ibodat qiladi. Odamlar bo'lmasa namoz o'qimaydi o'zi. Odamlarga qo'shilib qolsa o'qiydi, agar tahorati bo'lmasa ham o'qiradi. Chunki odamlar bu ham namoz o'qiydi desinda. Lekin odam bo'lmasa yo'q, namozni o'qishga niyat ham yo'q. Demak, sof riyo uchun o'qiladi. Xudo uchun emas, savob uchun emas, farzini ado etish uchun emas. Bu eng ashaddiy riyo hisoblanadi, eng yomon riyo hisoblanadi. Buni azobi eng shiddatli bo'ladi. Ikkinchisida riyo ham bor, savob umidi ham bor. Lekin savob umidi riyodan ko'ra ozroq. Bu ham yomon. Uchinchisi savob bilan riyo barobar. Savob bilan riyo barobar, bu ham yomon. To'rtinchisi savob umidida qilyapti-yu, oraga yana riyo ham aralashib qolyapti. Buni savobiga qarab, ya'niki riyo aralashmaganiga qarab savobi bo'lar ekan, riyo aralashganiga qarab gunohi bo'lar ekan. O'zini nisbatiga qarab berilar ekan. Ana shu tariqa, demak, riyodan qutulish yo'llarini o'rganib boramiz. Ulamolarimiz aytadiki, asosan riyoni sabablari nima? Nima sababdan odamlar riyo qiladi? Bunda aytiladiki, riyo qilish asosan obro' topish, shuhrat orttirish. Odamlarning ko'ziga yaxshi ko'rinish. Shuning uchun birinchi sababi odamlarga yaxshi ko'rinish uchun riyokorlik qiladi. Ikkinchisi odamlarning tanqididan qo'rqib riyo qilinadi. Uchinchisi odamlardagi bor narsaga tamagirlik qilib riyo qilinadi. Maqtov uchun qilinadigan riyo o'ziga qolsa qilmasa deyu, odamlar maqtasin deb bir ishni qiladi. Odamlarni tanqididan qo'rqib qilinadigan riyo qo'rqoq odamni jasorat ko'rsatishi. Odamlar qo'rqoq demasin, meni ham maqtasin deb o'zi qilgisi yo'q, o'lguda qo'rqib turibdi-yu, lekin odamlardan uyalganidan shu narsani qiladi. Tamagirlik uchun qilinadigan riyo shu ishni qilsam, meni yaxshi odam ekan deb meni kattaroq ishga qo'ysin deydimi? Yoki hurmatimni joyiga qo'ysin deydimi? Boshqa deydimi? Mana shu ma'nolarda qilar ekan riyokorlikni. Ana shu e'tibordan, demak, riyoga qarshi kurash paytida mana shu e'tiborlar olar ekan. Riyokor riyo qilib odamlarni maqtovini xohlab turgan paytda Allohdan qo'rsin, chunki odamlarni maqtovi deb Allohning maqtovidan quruq qolyapti. Shuni o'ylasin. Bu odamlar meni maqtaydi deb qilyapman-u, lekin Xudoning maqtovidan mahrum bo'laman, shuning uchun qo'y buni qilmaydi, Allohning maqtoviga urinay deyish kerak. Odamlarning tanqididan qutulay, odamlar shu meni tanqid qilmasin deb riyo qilayotganda Allohni esga olsin, "Ey, buni qilganim bilan Allohning tanqidiga uchrab qolaman-ku. Odamning tanqidi men uchun hech narsa emas edi. Allohning tanqididan o'zi saqlasin" deb darrov o'zi qaytsin-da Allohni rozi qiladigan tarafga yursin. Odamlarning qo'lidagi narsaga tamagirlik qilayotganda Allohni eslasin-da odamlardan tamagirlik qilib bir narsa olsam ham xor zor bo'lib olaman. Allohning huzuridagidan mahrum bo'laman. Shuning uchun buni qo'yayda Allohning huzurida bor narsaga tamagirlik qilay desin banda deydi. Ana shunda riyokorlikdan inshaalloh banda asta-sekin qutular ekan. Ba'zi bir holatlarda ishlarni qilish yoki qilmaslik riyomi, riyo emasmi odamlar bilolmay qolar ekan.
Ana shuni ham demak ulamolarimiz ko'rsatib bergan. Birov o'zi uyida yashab turganda tahajjudga qiylanib, erinib turadi. Nihoyatda. Shu tursammi, turmasammi deb. Lekin uyiga mehmon kelsa, hammadan oldin turib tahajjudni boshlab qoladi. Shu riyomi, riyo emasmi deb savol beryapti ulamolar. Buni riyo deb bo'lmaydi. Chunki ana shu o'zi yolg'iz qolganda shu ishga yinni yengil o'tkazishga bir bois yo'q, ha? Boshqa tarafi yo'q. Mana shuning uchun ehtimol biroz dangasalik qilgan bo'lishi mumkin. Lekin mehmon kelganda qilishi o'sha boislar yo'qolib yo'l ochiladi. Shuning uchun bu ishni qilishga u yo'l tutadi. Faqat ixlosi yaxshi bo'lsa bo'ldi. Ba'zi bir odamlar ayibni berkitish ham riyokorlik. O'zi ayib qilib qo'ydi-yu, Xudo ko'rib turgan narsani bandadan berkitib nima qilar edi degan tasavvurga ham boradi dedi ulamolarimiz. Bu ham noto'g'ri. Ayibni berkitish kerak. Alloh berkitib turibdi, sen o'zing fosh qilib nima qilasan? Ayiblar ko'proq noto'g'ri ishlar bo'ladi, gunoh ishlar bo'ladi, fohisha ishlar bo'ladi. Uni borib gapirsa boshqalarga yomon o'rnak bo'lish xavfi bor. Shuning uchun ayib qildimi, bekitsin. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamning huzurlariga bir kishi keldi-da, "Ey Allohning rasuli, men hadga loyiq gunoh qildim, ya'ni shar'iy jazoga loyiq gunoh qildim. Menga jazoni qo'llang." dedi. Rasul akram alayhissalotu vasallam eshitmaganga oldilar. Hazrat Umar aytdiki, "Alloh seni bekitganda o'zing bekitsang bo'lmasmidi?" dedilar. Namoz bo'lib qoluvdi, namozga turib, namozni o'qishi bo'lib, haligi odam yana turib, "Ey Allohning rasuli, men jazoga loyiq bir gunoh ish qilib qo'ydim. Menga jazo qo'llang." dedi. "Hozir biz men namoz o'qidingmi?" dedilar. "Ha, o'qidim." dedi. "Bo'pti, ketaver, gunohing kechirildi." dedilar. Bekitish uchun. Xo'p, nima gunoh qilding desa, nimanidir aytadi ko'pchilikning ichida, demak, haligi gap tarqaydi, boshqa bo'ladi. Yana bir odam keldilarda, "Ey Allohning rasuli, Madinani ko'chalaridan, chekka joylaridan birida bir xotinni yo'lini to'sib, zino qilmadimi, boshqa ishlar bo'ldi. Endi meni bir jazolab qo'ysangiz." dedilar, indamadilar. Yana shunaqa muomila bo'lgandan keyin haligi odam o'rnidan turib ketdi. Qaytib ketdi. Ketayotganida Rasululloh bir odamga aytdi-da, "Turda, borib buni orqasidan innal hasanata yuzhibna sayiat oyatini o'qib bergin" dedilar. Borib haligi odamga Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yuborgan odam shunaqa yaxshiliklar yomonliklarni yuvib ketadi degan oyatni o'qib, "Mana shu oyat senga ekan" dedilar. O'tirganlardan bittasi darrov, "O'sha odamni o'zigami yo hammagami?" dedi. "Hammaga" dedilar. Mana bu narsani ham bilishimiz kerak. Bu riyokorlik emas ekan, demak shariatimizning qoidasi ekan, mana shuni ushlashsak yaxshi bo'lar ekan, hayotda yaxshi bo'lar ekan. Chunki gap tarqasa mu'min musulmonlarning ichida fohisha tarqaydi. Uyatsiz jinoyat, gunoh ishlar to'g'risida gap boradi. Bu undan unga, unga hammaga aylanadi. "Ey, o'qibdi, biz ham qilsak bo'laverar ekanda" degan gapga boradigan nafsi zaiflar ham chiqib qolish ehtimoli bor. Hech bo'lmasa quloqiga shu narsa kirib, musulmonlarning ichida shunaqalari ham bor ekanda deb afsus qiladi. Shuning uchun bunaqa narsalarni demak bekitish kerak ekan va bu riyo hisoblanmas ekan. Hamma narsani xolis Allohga qilish, riyokorlikdan chetlanish juda muhim ish ekanligini Ibrohim ibn Adham o'zlari bir rivoyat qiladilar. Ibrohim ibn Adham eng katta ruhiy tarbiyani ustozlaridan hisoblanadilar. Dunyoga mashhur taqvodor sufi odam hisoblanadi. Hamma boshqa dindagilar ham biladi bu kishini. Shu kishi aytadilarki, "Men ma'rifatni San'on degan rohibdan o'rganganman." Nasoro dinidagi
manastirga kirib bir burchakka kirib olib xilvatxonada turadigan rohibdan o'rgangan ekan. Qandoq bo'lgan desa, men o'shini xilvatxonasiga kirdim. Juda mashhur ekan u. Xilvatxonasiga kirib, "Sen bu holatda qachondan berisan xilvatxonada?" desam, "70 yil bo'ldi," dedi. Menga qara, "Nima bilan ovqatlanasan?" "Har kuni bir dona no'xat yeyman," dedi. Qiziq-ku, qana qilib chidaysan bu bundan no'xatga, bir dona no'xatga har kuni 70 yil davomida? "Ona ularni ko'ryapsanmi?" deb bir guruh odamlarni ko'rsatdi. "Ha, ko'ryapman." Mana shular har yili kelib meni mana shu yerda bitta zo'r odam bor deb ziyoratimni qilib, xilvatxonalarimni ziynatlab, o'zimni tavob qilib ketishadi. Shuni qizig'ida men bunga chidayman dedi. Ya'ni bir kunlik ziyorat yoki bir muddatlik ziyorat o'sha olqishlash shuni, ha? Nimasini qizig'i meni debdi bir yil sabr qilishga undaydi. Mana shuning uchun qilyapman, dedi. Keyin aytdiki, "Sen xilvatxonaga tushgin," dedi. "Tushuvdi man senga," deb qahva soladigan idishga deydi 20 ta o'sha o'zini no'xatida menga berdi. Berib turib aytdiki, "O, monastirdagilar buni olganingni ko'rishdi. Odilariga shuni ko'tarib borgina," dedi. "Ko'tarib bordim," dedilar. Ular yopirilib yugurishib keldi hammasi. "Nima berdi senga, nima berdi? Rohib nima berdi?" "Ha, mana u no'xatlarni berdi." "Bu senga kerak emas, bizga sotmaysanmi?" "Sotaman." "Qancha?" "20 dinor." "20 dinor katta pul endi u. Zakotning nisobi." "Bo'pti," deb olishib 20 dinorni beribdi. "Haligi qaytib kelasan oldimga," degan ekan, qaytib boribdi. "Nima bo'ldi?" "Shunaqa 20 dinorga sotishib oldi." "Ha, sen shoshilibsan. 20 ming deganingda olishar edi." "Mashallah." "20 ming deganingda olishar edi." "Menga qara. Men mana shularni gapi deb shu bir yerda bir marta, ikki marta bo'ladigan narsaga chidayapman. Xudoni esimda yo'q mani. Shuning uchun sen musulmon ekansan, Robbinga ibodat qilgin, izzating manikidan million marta baland bo'ladi," dedi. Ya'ni men odamlarni bir kunlik maqtoviga uchib shuni qilyapman. Shuni qilganim uchun haqiqatdan maqtov bo'lyapti menga. Lekin sen Robbingni roziligi uchun ibodat qilsang, demak seni izzating qanaqa bo'ladi, uni o'zing bilib olaver. "Tur ey hanifi," debdi. Ya'ni musulmonni ular hanifi deydi. "Tur ey hanifi, Robbingni ibodatiga shoshil," degan. Shundan deydi mani qalbimga ma'rifat kirdi, deydi Ibrohim ibn Adham. Ana demak, Allohni o'ziga xolis, riyosiz ibodat qilish, amallarni hammasini riyodan chetlatish insonni ikki dunyosini izzati bo'lar ekanda, baxti, saodati bo'lar ekan. Riyokorlik amallarni habata qiladi, ya'niki qilingan amalni behuda ketkizadi. Gunoh bo'ladi, urinib qiladi bechara. Urinib qiladi, lekin haligi xo'ja ko'rsin bo'lganligi uchun. Odamlarga yaxshi ko'rinish yoki tanqididan qochish yoki qo'lidagi narsaga tamagirlik bo'lganligi uchun o'qigan namozi ham ketdi, tutgan ro'zasi ham ketdi, bergan zakoti ham, qilgan haji ham hammasi yo'q, qilmagandek bo'lib turaveradi. Ortig'iga ana shunaqa gunohlarni o'ziga kasb qilib oladi. Ana shu e'tibordan siz bilan biz barchamiz riyodan nihoyatda ehtiyot bo'lishimiz kerak. Amallarimizni xolis Allohni o'ziga ixlos bilan ado etish payidan bo'lishimiz kerak. Riyokorlikni qaysi bir namunasi yoki alomati ko'rsa, uni tezda o'zimizdan yo'qotish payidan bo'lishimiz kerak. Agar banda odamlar gapiradi, odamlar tanqid qiladi, odamlar bir narsani bermay qo'yadi degan niyati bo'lsa, tamom riyokor. Lekin odamlar nima desa desin, men Allohni aytganini qilaman desa, bu muxlis. Bu muxlis. Ming afsuski, bizda hozir shu gap, odamlar deganimiz ko'p. Odamlar nima deydi? Odamlar gapiradi, odamlar uyat qiladi. U Allohni dini turibdi bu yoqda. Qur'onning oyati, payg'ambarning hadisi turibdi. Odamlar nima deradi? Odamlarni gapi hech narsa emas.
odamlar agar dinni gapirayotgan bo'lsa, Qur'onni, hadisni, sunnatni, shariatni gapirgan bo'lsa, bosh ustiga marhabo. Lekin ular uni teskarisini gapirsa, nima endi uni qilish kerak? Mana shu haqiqatlarni biz juda yaxshi bilishimiz kerak. Ixlos, riyokorlikdan uzoq bo'lish. Bu Allohga shirkni, sag'irasini, kichik shirk keltirib qo'yishdan saqlanish kerak. Bu nihoyatda, demak, bandani ehtiyot bo'ladigan narsalardan biri. Riyodan qaytarib aytamiz, riyokorlikdan xalos bo'lish esa buyuk baxt hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni riyoni turli darajalaridan o'zi poklasin. Qalblarimizda riyoga hech qanday o'rin qoldirmasin. Qalblarimiz to'la ixloslik bo'laylik. Faqat Allohning yolg'iz o'ziga barcha qilayotgan ibodatlarimiz, amallarimizni demak yetib borishi, ixlosli bir ibodat sohiblari bo'lishimizni nasib qilgan bo'lsin. Savol: ayrim vaziyatlarda namozni ko'chada o'qishga to'g'ri keladi. Ana shu holatda ko'chadagi odamlar bizni ko'rishadi. Bu holat riyo emasmi? Xo'p, ko'chada siz masjidda joy turib ko'chaga chiqib o'qiyotgan bo'lsangiz riyo bo'ladi. Masjid to'lib qolib, saflar ko'chagacha ulashib yetib borgan bo'lsa hech qanaqa riyo emas. Qaytib o'sha ko'chadan o'tayotganlar sizni ko'rib, odamlar manaqa ibodat qilar ekan, biz ham qilaylik deb, demak, yaxshi yo'lga kirishiga ajabmaski sabab bo'lib qolsa. Muhimi hariga qalbda bo'lish kerak-da, riyoni o'ylayapsizmi, yo'qmi? Muhimi shu. Savol: agar bola asrab olinsa, o'g'il bola onasiga, qiz esa onasiga nomahram bo'ladimi? Ya'ni boshqa bir odamning farzandini asrab olsa, katta bo'lib balog'atga yetgandan keyin o'sha asrab olgan kishilarga nomahram bo'ladi. Agar bolani olgandan keyin ona, ya'niki tarbiya qilayotgan ona emizib qo'ysa, u narsa demak yo'qoladi, emiziklik ota onaga, bolaga aylanishadi. Bunda demak unaqa nomahramlik masalasi qolmaydi. Shuning uchun aynan mana shu bolani asrab olayotganda meni bolam deb emas, tarbiyamdagi bola deb aytish kerak, tushuntirish kerak. Bu nihoyatda katta savoblik ish hisoblanadi. Yetim bolani olib, tarbiyalab, boqib, o'stirib, voyaga yetkazib, odamlarga qo'shish bu juda katta ulkan savobli ish. Alloh subhanahu va taoloning payg'ambari Muhammad alayhisolatu vasallam aytganlarki, ana va kafilul yatimi hakada fil jannati. Man bilan yetimni kafolatiga olgan odam jannatda mana shundoq turamiz deganlar. Bu juda katta, nihoyatda ulkan va'da hisoblanadi. Mo'min musulmonlar doim mana shu va'daning umidida yetimlarni, yesillarni tarbiyalab, katta qilib, boqib, voyaga yetkazib, odamlarni orasiga qo'shish ishlarini qilganlar. Bizda ham shu narsa bo'lishi kerak. Albatta, buni yolg'on gapirib, meni bolam, qizim, o'zim tuqqanman deb o'zini ham, bolani ham, atrofdagilarini ham aldash shart emas. Yetimni olib boqaversa hech nimasi yo'q. Odamlarni ichida bir noto'g'ri tushuncha paydo bo'lib qolgan. Yetimni boqib bo'lmas ekan, yetimni boqsang og'zingni palon qilar ekan, qonga to'lg'izar ekan. Bular islomga noto'g'ri fikrlar. Islomga mutlaqo noto'g'ri fikrlar. Yaqinda bir yigit keldilar, shunaqa. O'zlari farzand ko'ribdi, er-xotin. Yana bitta shu bola qarovsiz qolgan ekan, uni ham olib kelishibdi. Olib kelsa mahalla ko'y, nima qilasan, bu yetim anaqa, bunaqa, bunaqa, shu ko'chada yurgizishmay qo'yibdi. Kelib shuni arz qilib aytdilarki, men bir o'sha yetim bolaga, qizga aqiqa qilsammi, siz borib xalqqa tushuntirsangiz dedi. Bo'pti dedim, bordik. Chaqiribdi, hamma odam chaqiribdi, o'sha og'zi polvonlarni ham, qarindosh urug'larni ham, boshqalarni ham, aka o'sha yerda men gapirib tushuntirdim. Men kelinga rahmat, bu kishini sohibi xonadonga rahmatki, katta bir islomiy sunnatni tiriltirishyapti. O'zlari bola tug'ib, bolalari chaqaloq shu teng. Yana bir bolani olib boqishyaptiki, yetimparvarlik ma'nosida. Bu juda ulug' ish. Bularga rahmat. Boshqalar ham shundan o'rnak olsin deb men gapirdim, tushuntirdim xalqqa. Inshaalloh tushungan bo'lsalar kerak. Savol: bir masjidda
farz namozni o'qib bo'lgandan so'ng istig'for aytmasdan sunnatni o'qishadi. Bu to'g'rimi? Demak, farzni o'qib bo'lgandan keyin salom berish bilan darhol turib, turgan joyida sunnatni o'qib yuborish mumkin emas, yaxshi emas. Rivoyatlarda kelgan bir kishi rivoyat qilib aytadilarki, "Men xalifa Muoviyani vaqtlarida xalifa o'zi namoz o'qiydigan joyga kirib qolib, birga namoz o'qidik-da, farzdan keyin salom berish bilan turib namoz o'qidim, u odam buni qilma. To'g'ri bo'lmaydi bu" dedilar, deb aytgan shu rivoyatni bizi mazhabimizda olgan. Olinganligi o'sha farzni o'qib salom bergandan keyin bir muddat o'tsin. Bir muddatni bizi ulamolarimiz shu astag'firullohni 3 marta, Allohumma antas salom va minkas salomni aytishgandan belgilashgan. Yoki turib boshqa yoqqa o'tib o'qsin. Aynan farz o'qigan joyda shu oyog'ini jidirmay turib, o'rnidan turib o'qish shart emas. Shuning uchun ba'zi birlar yonidagi odamni almashib oladi. O'sha amalga qarab. Ham sajdagoh ko'payadi. Sajda qilgan yeri ko'payadi. Qiyomat kunida o'shalar hammasi guvoh bo'ladi. Savol: Qo'shnim menga hech tinchlik bermaydi. Ozgina qolsa urushib ketaman. Nima qilishim kerak? Sizga Alloh taolo katta ne'matni beribdi. Ana shu qo'shningizni demak sizga berayotgan azoriga sabr qilganingiz uchun nihoyatda Alloh taolo katta bir maqomni sizga beradi inshaalloh. Beradi chunki siz haqiqiy mu'min shaxs sifatida beodob qo'shnini azorlariga chidayapsiz. Uni demak o'zingizni husni xulqingiz bilan qoyil qoldirib inshaalloh tarbiyalasangiz nihoyatda yaxshi bo'ladi. Imom Azam rahmatullohi alayhi manoqiblarida sifatlari to'g'risida bir rivoyat keladi. Imom Azamni ham qo'shnisi sizni qo'shningizga o'xshar ekanlar. Azgina ichib olib kechasi bilan qo'shiq aytib chiqar ekan, baqirib. Nima deb aytar ekan? Men zo'r yigit edim, menga qaramay zoya qilishdi, deb baqirar ekan. Men qanday ham zo'r yigit edim, menga qarashmadi, meni zoya qildi bular, deb baqirib uyqu bermas ekan. Bir kuni ovoz chiqmay qopti. Hazrat Imom Azam ajablanibdilar, u qo'shnidan qo'shiq chiqmay qoldi, nima bo'ldi ekan deb ertalab turib so'rasa, murshabga tushib qoldi, qamab qo'ydi olib dedi. Borgan ekanlar, keyin meni qo'shnimni qamab qo'yibsizlar. Iltimos, chiqaringlar bu yigit yaxshi yigit edi deb qozilarga, murshablarga oraga tushib, endi katta imom bir narsa deyish olmaydi. Qo'shnini Hazrati Imom Azamga qo'shib berishibdi. Bo'pti, olib keting mana ta'sir qo'shningizni deb. Yo'lda kelyapti, "Ha, yigit, seni zoya qildikmi?" degan ekanlar. Shunda, "Yo'q, meni zoya qilmadingiz, meni demak odam qildingiz" deb o'sha yerda tavba qilib deydi, juda yaxshi taqvodor bo'lib ketgan haliga. Degan. Shuning uchun Alloh taolo qo'shningizga insof bersin. Sizga azor berishdan boshqa qo'shnilariga ham azor berishdan saqlansin. Chunki qo'shniga azor berish juda katta gunoh hisoblanadi. Qo'shniga azor berish nihoyatda og'ir musibat hisoblanadi. Shuning uchun u qo'shni bu narsani e'tibor qilib, sizlarni hammalaringizni hurmat qilsa yaxshi bo'ladi. Lekin siz sabr qiling, urushmang, janjal qilmang. Nasihat qiling, inshaalloh yaxshi bo'ladi hammasi. Savol: Islomda bir kishidan narsa so'rashlik tavakkulga zid emasmi? Yo'q. Mana shu narsa ham odamlarni ko'p noto'g'ri tushunchaga boshlab qo'yibdi shekilli. Odamlardan bir narsani so'rash shirk bo'lib qoladimi deganlar ham bor. Bu yerda tavakkulga zid deyapti. Bittasi rosa aniq misollar bilan yozibdi internetga. Yo'lda ketyapsa bir salafan xaltachaga ehtiyoji tushib qopti-da, gul sotadigan odamdan bitta xalta bering desa beribdi. Olib, "Endi men mushrik bo'lib qoldim" degan mushrik bo'lib qoldim degan xayolga kelib menga xat yozibdi. Yo'q, unaqa emas axir. Unaqa emas. E'tiqodda menga falon narsa beradi, Xudo bera olmaydi, falonchi beradi desa, uni keyin yomon bo'ladi. Bo'lmasa bunaqa bilan hayot kechirib bo'lmaydi. Inson bir-biri bilan hamkorlik qilish kerak, bir-biriga bir narsa berish kerak, olish kerak. Rasul akram alayhissalatu vasallam yahudiylardan 10 qarz olganlar axir. Vafot etganlarida u kishini
urushga kiradigan savodlari yahudining uyida garovda turgan edi. Bunaqa noto'g'ri talqinlarga o'tib ketmaslik kerak. Hayot davomida qanaqa qilib bir odam ikkinchi odamdan yordam so'ray olmaydi, shirk bo'lib qoladi deb. Bu mutlaqo mumkin emas narsa. Shirk yana aytyapmizki, aqidada Allohdan boshqa menga quvvat beradi yoki u beradi, bu beradi degan ma'nolarni noto'g'ri e'tiqod qilish. Allohdan boshqaga mana bugun ham aytdik, bag'ishlab bir ishni bajarish bo'ladi. Lug'at ilmini ulamolari hasad so'zini bir narsani shilish, archish ma'nosilarda ishlatilishini aytadi. Ana shu ma'nodan kelib chiqib hasdal degan so'zni ishlatiladi. Hasdal degani bizni tilimizga tarjima qilsak kana degani ekan.